Assalomu alaykum, Football Time kanalining qadrli obunachilari va bizni ilk bor tomosha qilib turgan futbol muxlislari. Bizni videolarimizni obuna bo'lmagan holda tomosha qilayotganlar ko'p uchramoqda. Ushbu do'stlarimizga kanalimizga albatta obuna bo'lib like tugmasini bosib qo'yishlarini iltimos qilgan bo'lar edik. Sizlarning qo'llab-quvvatlashlaringiz sifatli videolar qilishimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Shunday ekan kanalimizni kuzatishda davom eting, biz videoni boshladik. Oston O'runov UFA'da o'ziga yangi raqam tanladi. Spartak klubidagi yarim yillik faoliyatidan keyin yana UFA klubiga qaytgan Oston O'runovning boshqirdistonliklar safida qaysi raqamda to'p surishi ma'lum bo'ldi. Klub matbuot xizmati xabariga ko'ra, o'zbekistonlik futbolchiga 10-raqamli futbolka topshirilgan. O'runov 2020-yilgi mavsumda UFA safida 6-raqam ostida to'p surgandi, ammo hozirda ushbu raqam boshqa futbolchiga tegishli ekanligi sababli Oston 10-raqamni tanlagan. Ma'lumot uchun, huquqiy jihatdan Spartak klubiga tegishli bo'lgan Oston O'runov yarim mavsumga UFA'ga ijaraga berildi. Avvalroq UFA O'runov transferi uchun Spartakka 1 million euro taklif qilgani, Moskva jamoasi esa 3 million euro so'ragani haqida xabar qilingandi. Tomas Tuxel: Messi va Ronaldo o'z o'rnini Mbappega shunchaki bo'shatib bermaydi. Chelsea bosh murabbiyi Tomas Tuxel PSG hujumchisi Kylian Mbappe haqida fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Nima deb o'ylaysiz, Messi va Ronaldoning chetga o'tadigan, Mbappe esa jahon futbolidagi asosiy shaxs bo'ladigan vaqt keldimi? Ular hech qachon bu ishni o'z xohishi bilan qilmaydi. Hech qachon Mbappe ularning o'rnini egallashi uchun ularni turtib chiqarishga to'g'ri keladi. Hech kim biror bir narsaga shunchaki erishib qolmaydi. Agar u siz aytayotgan yigitlar uzoq yillardan beri ushlab turgan darajaga chiqishni istasa, ular shunchaki Mbappe paydo bo'lgani uchun chetga chiqishga tayyor deb o'ylamayman. Uning o'zi ularning joyini egallashi kerak va o'ylashimcha Kylianda buning uchun barcha salohiyat bor, dedi Tuxel. Eslatib o'tamiz, Tuxel PSG'dagi faoliyati orqali Mbappe bilan yaxshi tanish. Aziz G'aniyev muvaffaqiyatli operatsiya qilindi. Birlashgan Arab Amirligining Shabab Al-Ahli jamoasi safida harakat qilayotgan hamyurtimiz Aziz G'aniyev muvaffaqiyatli operatsiya qilindi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar tarqatdi. Manbaning yozishicha, G'aniyev Dubaydagi Al-Madina shifoxonasida Said Al-Tani, Falasi va Ali Al-Balushi boshchiligidagi jarrohlik amaliyotini o'tkazdi. Mane: Liverpool uchun Angliya Premier Ligasida hammasi tugadi. Endi Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib bo'lishga intilamiz. Liverpool yarim himoyachisi Sadio Mane klub uchun Angliya Premier Ligasida imkoniyat qolmagani jamoa bor e'tiborini Chempionlar Ligasiga qaratish haqida gapirdi. Mavsum boshida Chempionlar Ligasi, Premier Liga va Kubokdagi g'oliblikni ko'zlagandik. Hozirga kelib ayta olamanki, Premier Ligada Liverpool uchun hammasi tugadi. Chunki peshqadam bilan oradagi farq juda katta. Biz o'zimizga hech qachon taslim bo'lmaslik haqida aytib, amalda buni qilmayapmiz. Endigi maqsad Angliya Premier Ligasida to'rtlikdan joy olish va Chempionlar Ligasida g'olib bo'lish. Bu oson bo'lmasligini yaxshi anglab turibmiz, dedi Mane ESPN nashri bilan suhbatda. Ma'lumot uchun, Liverpool Angliya Premier Ligasi 25-chi turdan keyin 40 ochko bilan 6-chi o'rinda bormoqda. Peshqadam Manchester City bilan farq 19 ochkoni tashkil etmoqda. Yevropa Chempionlar Ligasida esa klub shogirdlari 1/8 finalda Leipzigni safarda 2-0 hisobida mag'lub etishdi. Javob o'yini 10 mart kuni o'tkaziladi. Legiya muxlislariga mustaqil davlatlar hamdo'stligidan kelgan legionerlar yoqmayapti. Yaxshiboyev esa Polshaning eng yuqori ligasi Ekstraklassasida yetakchilik qilayotgan Varshavaning Legiya klubi joriy mavsumda chempionlik uchun kurashmoqda. Hozircha varshavaliklar musobaqa jadvalida 1 o'rinni egallab turibdi. Ularni ta'qib qilib kelayotgan Pogan jamoasi ham bosh sovrin uchun kurashmoqda. Chempionlik uchun kurash asosan shu 2 jamoa o'rtasida bo'ladi. Ayni paytda kuchli uchlikni yakunlab turgan Rakov futbolchilari ham oldingi imkoniyatlardan to'g'ri foydalansa chempionlik poygasiga qo'shilishi mumkin. Qolgan 13 ta jamoa oltin medallarga da'vogarlik qila olmaydi. Legiya klubi qishki transferlar vaqtida tarkibini kuchaytirishga alohida e'tibor qaratmoqda. Jamoaga turli mamlakatlardan yangi futbolchilar kelmoqda. Qishda klub tarkibiga qo'shilganlar orasida 3 nafar mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari vakillari bor. Jasur Yaxshiboyev Paxtakordan taklif etilgan bo'lsa, markaziy himoyachi Artyom Shabanov va markaziy hujumchi
nazariy Rusin Dinamo Kiyevdan olingan. Sportanalik.com sayti Legia muxlislarining yangi futbolchilar haqidagi fikr-mulohazalarini e'lon qildi. Menda qishki transferlar vaqtida olingan yangi futbolchilarimizning hammasi ham foyda keltirishiga katta shubha bor. Ayniqsa nazariy Rusinga ishonch bildirmagan bo'lardim. Jasur Yaxshiboyev yaxshi saviyadagi o'yinchi. U buni isbotlagan. Artyom Shabanovning himoyachi sifatida harakatlarini ko'rdik. Lekin Rusinni ularga solishtirganda jamoa hujum chizig'ini kuchaytira olmasligi ma'lum bo'ladi. Unda jamoadagi hujumchilardan zo'r bo'lgan birorta jihat yo'q. Fikrlarim xato bo'lib, Rusin yaxshi o'ynab ketishga umid qilaman dedi Alarik degan muxlis. Uning gaplarini Legiyaning yana bir fanati Mak qo'llab-quvvatlab, klub rahbariyati ortiqcha o'yinchi olganini, ayniqsa nazariy Rusinga jamoa tarkibida joy yo'qligi haqida gapirdi. Ko'rinib turibdiki, muxlislarning salbiy fikrlari o'zbekistonlik legionerga qaratilmagan. Jasur Yaxshiboyevdan varshavalik futbol ishqibozlarining umidi katta. Qolaversa, Legiya bosh murabbiyi Cheslav Mixnevich yangi futbolchilar haqida gapirar ekan, Jasurning imkoniyatlari yuqori baholagan. Biz Jasurbekka juda katta umid bog'laganmiz. Men uning o'yinini amalda ko'rmagan bo'lsam-da, bu futbolchining qiymati yuqori ekanini yaxshi bilaman. Albatta, boshda undan mo'jiza kutmayman. Futbolchi yangi muhitga va begona joyga ko'nikib olishi uchun muayyan vaqt kerak bo'ladi. Barcha bilan do'stlashib ketishi va bizga nimalarga qodir ekanini isbotlashi uchun unga yetarlicha imkon beriladi. Men uning o'yini muhrlangan video tasvirlarini tomosha qildim va ishtiyoqim oshdi. Yaxshiboyev bir necha pozitsiyada muvaffaqiyatli o'ynay oladigan futbolchi. Jasur 4-3-3 sxemasida qanot futbolchisi vazifasini to'la uddalay oladi. U hujumga aloqador har qanday pozitsiyada muvaffaqiyatli o'ynaydi. Bu uning asosiy ustun jihatlari dedi bosh murabbiy Cheslav Mixnevich. Biz esa o'tgan mavsumda Belarus chempionligini qo'lga kiritgan Jasur Yaxshiboyevga Polshani ham zab etishida muvaffaqiyat tilab qolamiz. Chelsea yozgi transfer oynasida 300 million yevro sarflashga tayyor. Londonliklarning asosiy transfer maqsadi ham ma'lum. Londonning Chelsea klubi xo'jayini Roman Abramovich 2021-yilgi yozgi transferlar oynasi uchun 300 million yevro ajratishga tayyor deya xabar qilmoqda Tuttomercatoweb. Ta'kidlanishicha, Chelsea o'z oldiga Chempionlar Ligasida g'olib chiqish maqsadini qo'ygan va buning uchun transferlarga 300 million yevro sarflashga tayyor. Londonliklar 2020-yilgi yozida ham transferlar uchun katta mablag' sarflagan. Timo Werner, Hakim Ziyech, Ben Chilwell, Thiago Silva, Kai Havertz va Eduard Mendy'ning xaridlari 247 million yevroga aylangandi. Mazkur transfer oynasida Chelsea'ning asosiy maqsadi Borussia Dortmundning 20 yoshli hujumchisi Erling Haaland. London klubi norvegiyalik futbolchini qo'lga kiritish uchun barcha resurslarni sarf qilishga tayyor. Haaland Borussia Dortmund safida 2020-2021-yilgi mavsumda 26 o'yin o'tkazib, 29 gol, 7 assist muallifiga aylandi. Liverpool himoyachisi Virgil van Dijk o'tgan yilning oktyabr oyida tizzasidan olgan og'ir jarohatidan tiklanish jarayonining navbatdagi bosqichiga o'tdi. Niderlandiyalik futbolchi futbol maydonida shug'ullanishni boshladi. 29 yoshli futbolchi hozirda individual dastur asosida shug'ullanmoqda. Van Dijk bir necha kundan keyin to'p bilan ishlashga o'tadi. Shomurodov Toremi Minamino Osiyoda hafta qahramoni bo'lishga da'vogar. Osiyo futbol konfederatsiyasi rasmiy sayti o'tgan hafta yakunlariga ko'ra, osiyolik futbolchilarning xorij chempionatlaridagi o'yinlarini tahlil qilib, hafta qahramoni nomiga da'vogarlarni e'lon qildi. O'tgan haftada Yevropada o'zini ko'rsatgan futbolchilardan tashkil topgan nomzodlar qatoriga o'zbekistonlik Eldor Shomurodov ham kiritilgan. Hamyurtimiz Genoa Verona bahsida zaxiradan maydonga tushib, mezbonlarning dastlabki goliga mualliflik qilgandi. Shomurodovdan tashqari yana osiyolik 9 nafar futbolchi hafta laureati bo'lishga da'vogar sanaladi. Bular Porto safida Yevropa Chempionlar Ligasi bahsida Juventus darvozasiga gol urgan Eronlik Mehdi Toremi, Angliya Premier Ligasi doirasida Chelsea darvozasini ishg'ol etgan Southampton hujumchisi Yaponiyalik Takumi Minamino. Bulgariyaning Lokomotiv yarim himoyachisi tojikistonlik Parvizjon Umarboyev, Valensiyaning koreyalik futbolchisi Lee Kan In, Eintraxt a'zosi Yaponiyalik Daichi Kamada, Ukrainaning Zarya klubi a'zosi Eronlik Shahob Zohidi, Yaponiyalik Takumi Asano va Iroqlik Jilyon Hamadlar joy olishgan.
Eldor Shomurodov 24-fevral holatiga ko'ra so'rovnomada Erolik Mehdi Toroymiydan keyinga 2-o'rinda bormoqda. So'rovnoma 28-fevralga qadar davom etadi.